Alaykum, Fahriddin o'z obunachilari. Uka, xonadonimizga xush kelibsiz yana. Hammani chorvasiga baraka tilaymiz. Xudo xohlasa, yana o'tgan safargiga o'xshab 10 oylik, 8 oylik yirik yemga tayyor qo'zi qo'chqorlar kelib qo'yganmiz, uka. Xudo xohlasa, video davomida ko'rishadi, video davomida. Qo'ldan kelganicha, iloji boricha, holatga qarab kelishilgan holda narx qilib beramiz, uka. И yana videoga yetkazilmay qoldi bugun. Videoga chiqmagan ikki tish, to'rt tish, bitta tug'gan, ikkita tug'gan qo'ylarimiz ham bor. Alohida video qilib beramiz. 3 million, 2 million 800 ming so'mdan soliqlar chiqarib beramiz. Hammasi xudo xohlasa bugun bonus bo'ladi, uka. Assalomu alaykum, Fahriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Azizbek akamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini, akalar, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, akalar, bittada laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga shanba, 8 avgust 2026 yil. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib tomosha qilaverasizlar. Bu videomiz, akalar, ertaga yakshanba, 9 avgust kuni erta tongdan sizlarni e'tiborlaringga chiqadi. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib tomosha qilsalaring, bu yog'ida Azizbek akamiz o'zlari. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, alaykum. charchamasdan. Yaxshimisiz? Yaxshi Bormisiz? keldingizmi? Rahmat, aka. Hammani chorvasiga baraka. Xudo xohlasa, qo'yimiz bor edi, shuni bir reklama qilib bering. Qo'ldan kelgancha bugungi ham, aka, yengil yengil. Arzon arzon qilib chiqarib beraveramiz, aka. O'sha 3 safardan qo'yyapmiz, 10 oylik qo'ylar, ha, yemga tayyor. Xuddi shunaqa variantidan kelgan yana. Bugungi ham yemga Bugungi tayyorlar. Yemga tayyoridan kelgan. Mana, akalar, mana bu qo'zilarga, akalar, yaxshilab e'tibor berib, maza qilib, aka, bitta laykni bosib tomosha qilavering. Chunki oyoq qo'llari uzun, sifati zo'r. Mana sizga haqiqiy, aka, yemga tayyoridan so'rovdingizmi? Chiqdi. Aka, bugunga nechta qo'yimiz bor? Nechta qo'y chiqarib beramiz? Bugunga 3 partiya, 4 partiya chiqaramiz, holatga qaraymiz, uka. 3 partiya. Qo'y bor, ha. Qo'yimiz bor. Uch partiya Sekin qo'y sekin. bor, ha. Bo'lib bo'lib partiya Bo'lib partiya bo'lib partiya qilib chiqaraveramiz. Chiqarib beraveramiz. Lekin mana bularda, aka, encha oyoq qo'li uzun. Metrda qo'ysangiz ровно 75 plus. Ha, Asosan shunday. plus. Kichkina qo'y emas, aka. Yo'q, kichkina Chunki qo'y yo'q. mana bularda holati zo'r. Qiziqqan akalarimizga tavsiya qilamiz. Laykni bosib ko'rasiz. Sarig'idan deysizmi, qora kashtangidanmi, sifati zo'r ekan. Aka, mana shu qo'zini bitta tortingchi oyog'idan. Uzunligini qarang. Gazi bor qo'zilar. Hammasi ham xuddi shunday, uka. Hammasi ham bir-biridan shunaqa zo'r, tiniq. Mana bu qo'yni qarang, Hammasi ham uzun oyog'i bor qo'ylar. Janavar boqsangiz 150 kilo, Soti 200 bor. kilo. Rekord tursin. Qolganini ushlab, bitta kichkinaroqlarini ham ushlab ko'r. Torting, polvon. Любой bittasini torting. Ko'rsatib qo'yaylik akalarimizga. Mana bularni qarang, mana bularni. Ey, mana bu bolani kuchi Mana yetmayapti mana kichkinasi, shu kichkina kichkinasi bola. mana shular. Badanini qarang, badanini. Mana. Badani haqiqiy zo'r. Aka, bularni yemga tayyor desak bo'laveradigan holatda. Yosh oyligi qanaqadan, necha oylikdan ekan? Uka, bular 10 oylik. 10 oylik. 10 oylik. Plus minus Ha. atrofida. 10 oylik qo'zi shunaqa. Mana 10 oylik qo'zi mana. Ikki tishda damini beradigan variant. Aka, hali qo'zi, lekin siz yem berib, maza qilib boqing, oyoq qo'li uzun. Gazi boridan so'roq akalarimizga tavsiya qilamiz. Soni nechta ekan buni? Soni 20 ta. 20 dona, akalar, bir pachka. Olib boqing, maza qilib, aka, chunki qo'zilar kichkina qo'zi emasda. Hali 5, 6, 7 oylik qo'zi emas, aka. 10 oylik plus minus atrofida. O'zi mana qo'zidan bilib olsangiz bo'laveradi, aka. Uzunligini qarang. Zo'r. Aka, bular endi qachon yetib keldi? Bular kecha keldi, uka. Kecha yetib Sinovdan keldi. o'tkazib, yungini og'izib, qo'yg'izib bir qator. Keyin mana bizni chaqirdi, uka. Demak, yeb icharidan muammosi yo'q. Yeb ichishi yana garantiyasini berilaveradi bir hafta 10 kun kelishilgan holda. Yungilari olib qo'yilgan. Ha. Boqishga tayyor holatda. Mana sizga, aka, qo'zilarni zo'rlaridan, chempionlaridan. Aka, narxini qanchadan deymiz buni endi? Asosiysi pulida. Qo'ylaringiz zo'r. Shaxsan o'zim ham qiziqdim bitta ikkitasiga. Xo'p, uka, xuddi shunday narsa aytganingizdek, iloji bo'lsa Tepasiga kelib tepasiga ko'rishsin. Ko'rishsin. Lakkasida Hamma bor. narsani ham narx-navosi bor. Bu aytaveradida, qo'yaveradida degan gaplar kerak Yo'q, emas. tepasida Biz ham ko'rib olgan o'zimiz yaxshi. yaxshi niyat bilan shu ishni qilyapmiz. Tirikchilik shuni orqasidan, gapni ochig'i. Oshiqcha gap chiqma kerak emas. Demoqchimanki, narxi bilan hammasi. Aytdim video davomida ham, o'tgan safar qo'ylarni ham sotdik. Bordi, hammalari xursand. Yoqmasa qo'ydi, qaytaravering degan gapni gapiraman. Xuddi shunday Bo'ldi. gap. Ana Buni bu narxi gap, bilan aka. qo'y narxi bilan hammasi ham. Asosiy Telefonda endi qanday ko'rinishi mumkin? Mana qo'yni yana bir qator ko'rsataverasiz. Katta yo kichik. Uka, buni oldi qochdi gap yo'q. Bir yerga 5 million 48 yo'q, 4 million 600 mingdan ketaveradi 20 tasi. Barakasini bersin. Zo'r gap bo'ldi, akalar. 4 million 600 ming so'mni. 48 kami bor. 5 million o'tib beraman. To'g'risida. Deyishdi, keragi yo'q, akalar. Mana. Imkoniyati zo'ri, aka. Telefon qilib aloqaga chiqing. 4 million 600 ming so'mdan. Qo'yni holatiga qarab 6 oylik, 7 oylik qo'zilardan 100 ming, 200 ming farq qiladi narxida. Chunki yosh oyligi ham katta. Yoshida Mana bularga endi yem farqi bersangiz ham, aka, faqat oldiga yuradigan Chiqaramiz variant. hozir. 7 oylikda ham, 6 oylikda ham chiqaramiz. Ular ham Aka, bor. bunday narsa hamma bilib bo'ldi o'zi buni narxini 4 million 600 dan deganingizda 4 million 500 ming so'mdan Uka, kelishtirib bering aka. Bir joyga bo'lsa Marhamat. xayr kamini qilib beray. Endi bir joyga 20 ta nimani oldim Mana. deyishsa, qilib beraman. 4,5 dan Sizni ham labizingizni 90 million olamiz. bo'ladi aka. 4,5 million so'mdan bir joyga ketaveradi tanlab olishga, lekin plyus minusi bor, ha. Barakasini bersin. Tanlab olishga akalar plyus minusi bor. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqing aka. Mana sizga 4 million 500 ming so'mdan qo'zilar zo'r aka. Ana birinchi dog'i ham yaxshi ekanligi. Qo'ylarni bir Bitta. qator o'z ko'zing uzunligini ham ko'rsating, mana o'tyapti qo'ylar. Bitta bitta rasmga olib tashlaysizlar akalar yoqqanini. Mana sizga aka. Hammasi bir-biridan chiroyli, sifatli, beli baquvvat, gazi bor qo'zilar. 4 million 500 ming so'mdan akalar tavsiya qilamiz. Endi u yog'i telefonda iloji bo'lsa, aytdi-ku, tepasiga kelib ko'rib olsa yaxshi Aka, bo'ladi. Tashlab beraveramiz. Demak, shuncha pul sanagan odam tepasiga kelib rozi rizochilik bilan ko'ngli yorishib bo'lsa, biz ham xursand. Zo'r bo'ladi aka. Albatta. Yaxshi bo'ladi. Ha, shunday. Mana akalar. Telefon qilib aka aloqaga chiqing. Ketdi mana. 4 million 500 ming so'mdan haqiqiy qo'zilarni oyoq qo'li uzun, gazi bor, sifat вообще dahshat. Tavsiya qilamiz. Доставка si qaygacha? Доставка Toshkentgacha ketaveradi uka. Доставка Toshkentgacha qilib beramiz aka. Kelishilgan holda yana. Ey obunachilar, endi akalar ikkinchi partiyalarimizga puli arzonroq variantidan so'ragan akalarimizga tavsiya qilamiz. Bir dona oqi bor ekan, bir dona sarig'idan, qolganlari akalar qora kashtanglardan, lekin qo'zilardagi badani yaxshi ekan, a? Yaxshi uka. Badani zo'r holatda ekan, jonivor. Mana uni qarang, jonivor duet. Bular necha oylikda? Bular uka 6 oylik, 7 oylik примерно. 6 oylik, 7 oylik akalar atrofida. Lekin oyoq qo'llari bir sifatlari Yaxshi. zo'r. Oyoq qo'llari uzun, yaxshi. Ko'rinib turibdi akalar, holati zo'r. Olib boqishda akalar maslahat beramiz mana sizga. Qo'chqor, a, hammasi aka. 18 ta soni, 3 ta sovliq, 15 ta qo'chqor. 3 ta sovlig'i bor ichida. Ha, 3 ta sovlig'i Ha, bor. 3 ta sovlig'i bor. Qolgani dumbalari tik dumba. Aka narxi. Mana shu oq ham sovliq. Bochi, oq qo'yni ishqiboz bo'lsa mana qo'shib qo'yishaveradi. Jonivor, u sovliq ekan u. Sovliq aka bu. 3 ta sovlig'i bor, qolgani qo'chqor. Aka narxini aytaylik, puli tabi. Albatta, gap pulida. Ming maqtag'animiz Xo'p, bilan 18 tasi bir joyga ketdi paradan. 4,5 42 emas. Hop. 4 million 100 ming so'mdan hisobi chiqaveradi, bir joyga beramiz, chiroyli qilib. 4 million 100 ming 4 so'm. million 100 ming so'mdan. Barakasini. 4 million 100 ming so'mdan kelar mana sizga. Bo'ladigan narxda akamiz dangal dangal aytib qo'ya qilyaptilar. Ey, aka telefon qilib aloqaga chiqing. Ketdi mana 4 million 100 ming so'mdan. Kami bor. Ozmoz yo'l ham Ha, qo'yib beramiz xayrini qilib aka. beramiz, ammo tanlab olishga bo'lsa kelishamiz. Video qilib bitta, ikkita desam sotamiz uka. Sovliqni alohida chiqarib ber desam sotamiz. Bittalab ham sotamiz. Endi оптом narxda aytilyapti. Endi ja bir dunyo farq qilmaydi. Aha. Holatiga qarab turib Kelishilgan aka holda telefon bor, mana Telegramdan nomerlarni yozishsa sotilaveradi bo'yicha aka. Alohida ma'lumotini berib, keyin jo'natiladi uka bu. Zo'r. Akalar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Ketdi mana. 4 million 100 ming so'mdan savdosi bor. Jichcha bo'lsa ham akalar, donaga kelishinglar. 3 ta sovliqni o'zini olaman desangiz ham videolari tashlab berilaveradi. Unisidan muammosi yo'q. To'g'rimi aka? Xuddi shunday. Bu ikkinchi partiyamiz. Ikkinchi partiya. Akalar so'nggi partiyamizga soni 5 ta. Lekin qo'zilar aka ancha suyakli qo'zilar ekan. Bitta sariq, to'rtta keshtang. Mana bularni qarang, yungilari olib qo'yilgan, o'ynab kulib aka yayrab turibdi. Qiziqqan akalarimizga mana 5 ta aka videosini tashlab ber desangiz aka tashlab berilaveradi. Bularning yoshlari Bularga ham shunaqa paradan 6 oylik bor haligi. Sal badani og'riqroq, suyagi zo'r. Pulini o'ta qulay qilib beramiz xudo xohlasa. Narxda Narxi yandiringchi. Narx 4 million emas, 39 emas, 38 emas, 37 dan bir joyga ketaveradi. Barakasini bersin. 3 million 3 million 700 ming 700 ming so'm. so'mdan 5 tasi bo'lsa bir joyga ketdi. 5 tasi akalar olamiz deydigan akalarimiz bo'lsa telefon qilinglar aka. Mana qulayi, arzoni. Ozmas kelishamizda. Aka, 5 tani qarang, janavar. Endi yaxshi aytdim, xudo xohlasa endi bir xayr kamini chapcha qilib beramiz. Lekin Biz bor. aytganimiz bo'lib qolmaydi lekin. Qilib beriladi akalar. Unisidan muammosi yo'q. Bemalol telefon qilib akalar aloqaga chiqing. Mana sizga 5 ta. Ammo 3 million ukajon aytganingizdek kelishsa yana o'sha gap lokasdan tashlab beraveramiz. O'zimiz osmondan narx olib qo'yib olmaymiz, to'g'risi gapda. Kelishiga qarab, savdoga qarab ba'zi. Hamma ham hisob kitobini oladi, to'g'risi gap. Bizga ham kelgan narxi bor. Bugunga shular. Yana sovliqlar bo'lsa, 200-400 sovliqlar bo'lsa, ma'lumotni beramiz, bor. Bor. Mayda 3 milliondan pastda sovliqlar kerak desa ham, 3 oylik 4 oylik sovliqlar ham bor. 3 millionda pastida qo'ylar 3 ham bor. Milliondan pastda ham qo'ylar bor. Nechi pul eng arzon, aka? 3 million, 2 million 700, 2 million 800 dan ham 3 oylik, 4 oylik sovliq qo'ylar chiqarib beraveramiz. Ma'lumoti 3,5 gacha bor, bor. ha, tashlab Ma'lumot beraveradi, tashlab aka. beraveramiz. Alohida yana videolari bor.